Assalomu alaykum. Ahli guruh. Mana shu qo'zi qo'chqor tanimagan insonlar bor. Najibullo 10 million rezerv qilgan qo'zi qo'chqor. Buldozer ikkini o'g'li. Jonivorimizni ko'z quvvatyapti, o'zi oxir video qilib yubordi, ya'ni o'zim tushib tushadim borib. Ancha qo'yib tushyapti o'zim. O'zim tushib video qilib xudo xolasa. Najibullo hozir kun necha pul qilishni narxini? Assalomu alaykum. 25 ming qilishdi aka. 25 bermadingmi? Yo'q. Qaranglar. 2,5 oy ichida 15 ming ustiga foyda berishni Najibullo bermayapti. Qo'zi qo'chqor. Endi qo'zi qo'chqor sizniki-yu, necha pul sotasiz? Sotadigan niyat yo'q. Chiqyapsiz, ko'p chiqyapti men o'zimga ham. Prosta videoda eshitib qo'ya qolishsin narxini. Sotish niyati yo'q, aka, qo'chqor qilamiz. Ya endi bar sotilgan narsa o'zi bu. 100 ming bersa, aka, berishimiz mumkin. Undan kam yo'q, a? Yo'q, undan kam yo'q. 100 ming bo'lsa beramiz. Mana bu bosh ko'rosdan boshi bu qisqa bosh emas-da. Gar buni mashina chiqyapti borib. Uzunligi, uzunligi. Ketdi.